ikki ming o'n beshinchi yil yigirma beshinchi noyabr kuni yozilgan va viloyat prokurori o'rinbosari sh i achilov imzolagan xat mazmunidan shikoyatchi arzi qondirilmasligi u yashaydigan qishloq ahlining qarzi katta ekanligi va shuning uchun tuman elektr tarmoqlari ko'rayotgan choralar to'g'ri ekanligi bilan tushuntirilgan jizzax viloyat prokuraturasi telefonini ko'targan xodim sh i e. ochilov degan prokuror o'rinbosari borligini tasdiqladi janob achilov nima uchun shikoyatchining arizasi bo'yicha tekshiruv o'tkazmadi nima uchun elektr quvvati uchun qarzi yo'q fuqaro qarzini to'lamayotgan qishloqdoshlari uchun javob berishi kerak bu savollarimizni berish uchun prokuror o'rinbosari bilan bog'lana olmadik bizni bitta qishloqning qarzi ikki milliard bir yuz yigirma uch million so'mga yetib ketgani qiziqtirdi bitta xonadon bir yilda necha pullik elektr ishlatadi ismi aytilmasligini so'ragan ziyokorlikning aytishicha u joriy yilning birinchi yanvaridan buyon ikki yuz ellik ming so'mlik elektr quvvati ishlatgan lekin shu davr ichida elektr tarmoqlariga to'rt yuz ellik ming so'm to'lagan bu qadar aniq raqamlar aytayotgani sababini so'raganimizda u kuni kecha elektr tarmoqlariga borib hisob kitob qilib kelgani va korxona talabi bilan yana yuz ming so'm to'lab kelganini aytib berdi shu pulni qo'shganda to'rt yuz ellik ming bo'lgan ziyokorlik o'zi yashaydigan qishloq fuqarolar yig'ini hududida qancha aholi borligini ayt olmadi bu savolga jizzax tuman hokimligi telefonini ko'targan xodim ham javob bera olmadi biroq ochiq ma'lumotlarga ko'ra mazkur tumanda bir yuz sakson ming yetti yuz kishi yashaydi shu tumandagi boshqa bir qishloq fuqarolar yig'inida yigirma ikki ming kishi yashashini o'sha yerlik alijon kamolovdan bilgan edik shuning uchun ziyokorda yigirma ming kishi yashaydi deb olamiz va ikki milliard bir yuz yigirma uch million so'mlik qarzni yigirma mingga bo'lamiz natija bir yuz olti ming bir yuz ellik so'm demak har bir ziyokorlik zimmasida bir yuz olti ming bir yuz ellik so'm qarz mavjud agar har bir oilada besh kishi yashaydi desak bitta xonadonning qarzi besh yuz o'ttiz ming so'mning usti da bo'lib chiqadi shunday bo'lishi mumkinmi bu savolni o'zdav energo nazorat inspeksiyasining jizzax viloyatidagi inspektorlaridan biridan iltimos qildik inspektor ismi aytilmasligi sharti bilan savollarimizga javob berarekan bunday dedi besh yuz ming bir yarim million qarzi bor xonadonlar bor qarzi yo'q xonadonlar ham bor qarzi yetti yarim millionga chiqib ketganlar ham bor bundaylar yillar davomida to'lamay kelgan va ularning qarzi ustiga penya mingan qonunda elektr energiyasi uchun to'lovlar vaqtida amalga oshirilmagani uchun ikki yuz qirq beshinchi qarorga asosan o'z vaqtida to'lanmagan mablag'ga o'n foiz penya yuklanadi penya har oyda qo'shiladi debitor qarzlar ichida de o'sha penya ham bor vazirlar mahkamasining ikki ming to'rtinchi yil birinchi noyabrdagi besh yuz o'n birinchi sonli qaroriga binoan iste'molchilar elektr haqini oldindan to'lab qo'yishi kerak limitning ellik foizini bu ham debitor qarz bo'lib turadi misol uchun iste'molchining qarzi yuz so'm bo'lishi mumkin lekin u imzolagan shartnomada elektr energiyasi limiti yuz so'mlik demak bu summaning ellik so'mini oldindan to'lashi kerak lekin shu pulni oldindan to'lamasa u ham qarz bo'lib yoziladi shunday qilib iste'molchining qarzi bir yuz ellik so'mga aylanib qoladi bundan tashqari elektr energiyasi tarifi o'zgarsa to'lanmay kelayotgan qarz yangi tarif bilan hisob kitob qilinadi va natijada qarz yana ortib ketadi xullas judayam murakkab dedi o'zdav energo nazorat inspeksiyasining jizzax viloyatidagi inspektorlaridan biri joriy yil oktyabrdan buyon aholiga sotiladigan elektr energiyasi narxi bir yuz oltmish yetti so'm qirq tiyin elektr plitalari o'rnatilgan ko'p qavatli uylarda yashaydiganlar esa bir kilovatt energiya uchun sakson uch so'm so'm qirq tiyin to'laydi joriy yilda elektr energiyasi narxi ikkinchi marta oshirildi